o'ziga xos ranglar jilosini albatta UZLED ekranlarida tomosha qilishingiz mumkin. ShouBrend jamoasi 2017 yildan beri UZLED kompaniyasining hamkorligida ishlab kelamiz. Panellar juda ham a'lo sifatli. O'ylaymanki, hamkorlikda ishlagan tashkilotlar, jamoalar albatta baraka topishadi. UZLED panellari juda ham ajoyib panellar, sifatiga, kafolatiga gap yo'q ekan. Yaxshi baho beramiz. Birinchi xarid qilgan mahsulotimiz bu P5 ekranlarni xarid qilganmiz. UZLED kompaniyasini ishga mas'uliyat bilan qarashi va yangiliklar sari intilishi bizga ma'qul keladi.